Navruz ayyomi munosabati bilan tashkil etilgan festivalda 14 ta tuman va shahardan qatnashchilar ishtirok etishdi. Ushbu dasturxonlarning har birida 15 dan ortiq Buxoroning milliy taomlari joy egallagan. Ushbu festivalda 100 dan ortiq ishtirokchilar qatnashayotgan bo'lib, ular orasidan yaqindagina ayollar daftardan chiqib o'zining tadbirkorligini yo'lga qo'yganlar ham bor. Jondor tumani festivalda 20 turdan ortiq mahsulotlar bilan, milliy taomlar bilan ishtirok etyapmiz. Bunda asosan tadbirkorlikni rivojlantirishni yo'lga qo'ygan maqsadda asalori, asal va asal mahsulotlari bilan ishtirok etyapmiz. Bu festivalda barcha tumanlarimizdagi shirinliklar, osh, halim, ko'k somsalar, Buxoroga xos bo'lgan taomlar festivali o'tkazilyapti. Unda ishtirok etib, barcha taomlardan tatib ko'ryapmiz. Bugungi bayram bilan barchani muborakbod etamiz. O'z nomi bilan Mohir Pazanda festivali kuy qo'shiqlarga ulanib, bayram tantanasini Buxoroda nishonlayotgan sayyohlar uchun ham ko'tarinki kayfiyat baxsh etdi. Ular milliy taomlardan tatib ko'rish bilan birgalikda festival doirasida ishtirokchilar bilan birga raqsga tushdi. Очень многие приезжают в Узбекистан ради вкусной еды, потому что, ну действительно, и мы сюда тоже приехали, потому что эта еда нас не оставила равнодушными. Мы приезжали год назад и сейчас тоже приехали, потому что, ну, в том числе и Бухара, это центр всего, и в том числе центр вкусной еды, наконец-то можно походить и посмотреть всех-всех-всех мастеров этого прекрасного города. Bayramona tadbir davomida 14 qozonda palov damlanib, barchaga ulashildi. Muhibba Alayeva, Abdulla Rajabov Buxorodan tayyorlandi.